barchaga assalomu alaykum, YouTube olamiga salom. Xullas, biz bugun internet, ya'ni mobil telefon orqali programmalarda pul ishlashni o'rganamiz. Demak, boshladik. Play Marketga kiramiz va poiskka bosamiz. Earn Money. Mana do'stlar, ushbu programmaga kiramiz. Men o'zi bu programmani ustunib kirib bo'lganman. Atfritga bosamiz. Bu yerga email pochtangiz va parolingizni kiritasiz. Bu esdan chiqmasligi kerak do'stlar. Vaytele registratsiya bosamiz. Kirganingizda sizga 80 rubl bonus beradi. 220 rubl pulim bor meni hozir. Zarabotit deb bosasiz. Va mana YouTube'ni belgisi chiqdi. Smotrite YouTube. Лайт за посмотреть более 40 секунд или лайк 4 рубль. Яне бу айтмоқдаки 40 секунд видеони кўринг ва лайк босинг 4 рубль олинг деяпти. Биз смотретга босамиз. Хўш, реклама кетди дўстлар, бу рекламани ўтқизиб юборамиз. Ketdi mana do'stlar video. Bu videoni o'tkazib ko'rib bo'lmaydi. Faqat shu 43 sekund ko'rishingiz kerak o'tkazmasdan. Albatta like bosamiz. Mana videomiz 40 sekund bo'ldi do'stlar, nazatni bosamiz. Va bu yerdan ham reklama chiqadi, bu reklamaga ham ya'ni bu reklama orqali shu programma yashaydi, ya'ni shundan pul topadi. Xo'sh, daleyni bosamiz mana. Pulimiz 4 rublga ko'paydi. Zarabotga bosamiz yana YouTube chiqadi. Agar programma chiqadigan bo'lsa, ustanovit qilasiz. Xo'p, ustanovit qilgandan keyin programmani xo'p, u yerdan chiqib ketib turib, shu programmaga kirib Запускка босасыз. Кирип, очкандан соң, оша ойынны главный сахифасына киргәндән соң, ойыннан чыгып кетсәгез, сезгә 8 рубль пул берәди. Мана далене босамыз, ойын чыгышы өчен яна смотреть. Мен һәмме ойын менәмчә чыкмаса кирәк мендә, сәбәбе ойыннарны һәммәсен скачат кылып булдым, дуслар. Хоп, инде буннан пулны кандай ячып алыш? Виплата. Виплата мана MasterCard, Visa geçirəmiz boladı, PayPal, Yandex, Dengi, WebMoney, Kiwi, Bitcoin kaşılıqı geçirəmiz boladı. Bana minimalni razmer plata 1600 rubl. Yani en kam utqızadigan pulingiz 1600 rubl bolishi kerak dostlar. Şu bilan videoyimiz tamam. Dostlar, kanalga obuna bolib, like bosishni unutmayın dostlar.